Mana mononi ko'rsating. To'rtta. Mononi ko'rsating, barakalla. To'rtta. Qaysini ko'rsataman? Bu qizilni ham Ha, ko'rsataymi? ha, bitta ko'rsatib qo'yamiz. Hammasini tishini ko'rsatib o'tiraman. 10 ta. Alloh odam hammasini Haqiqiy tishini zo'rlardan ko'rib, ekan. yoqtirib oladi. Gap yo'q. O'ta ham go'zallardan ekan. Akalar, aksariyat yangi partiya qo'yiladi haqiqiy bo'g'ozlardan, zo'rlardan kelgan akalar. Videoni oxirigacha ko'ring. Narxi ham arzon bo'ladi. O'ta ham go'zallardan kelib qo'yiladi. Qarang. Hammaga assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilar, Akmalxonis kanalining ashaddiy obunachilari. Akalar, hozirda biz Namangan viloyati, Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'idamiz. Xudo xolasa bugunga mana shunaqa bo'g'oz so'liqlarni zo'rini 100% bo'g'ozlardan chiqarib beraveramiz akalar. Videoni boshidan bittadan like bosib, kanalga obuna bo'lib qolsanglar, xudo xolasa bugunga vaqti go'zallardan, zo'rlardan chiqaraveramiz akalar. Qani unda biz videolarimizni boshladik. Bugun akalar 2025-yil 8-oktyabr hafta kuniga chorshanba boshlangan kunlarning hammalaringizga fayz barakali bo'lsin deya, qani unda biz Bobur akamiz bilan xudo xolasa arzoncha akamiz qo'y firmasiga yetib kelganmiz. Assalomu alaykum obunachilar. Akmaljon, Maza yaxshimi aka? Oldingizmi? Ha, rahmat. Bugunga xudo xolasa Akmaljon, zo'rlardan, ha, zo'rlarni olib keldik obunachilarimizga. Birinchi obunachilarimizga ko'rsatyapmiz mana, birinchi chiqishi. Gap yo'q. Hammasini yelini ko'rib olishadi, tishini ko'rib olishadi. Bo'y basi suyak hamma tomonlama ko'rib olishaveradi. Bo'ylari nechiga beramiz endi buni? Bo'ylarni 80 ga olishaveradi, mayda judasi yo'q. 80 pilusda. Pilusga olishaveradi. 80-85 atrofida chiqaveradi akalar. Qo'ylar kattaligiga qarang. Xudo xolasa hammasi yosh. Tishlar nechtadan bu? 4 tishdan 6 tish, 8 tishga do'y bor. Hamma tishi butun, maydalagani yo'q ichida. Maydalagani yo'q-a? Yo'q. Qani bitta ikkita tishini yoshini ko'rsataveramizmi? Qaysi birini ko'rsating? To'stiring. Qaysi birini ko'rsatasiz? Baqaga mana. Mana tish. To'rttami? Ko'rdingizmi? Ha. Bosinglar. Mana. Men ham to'stiraman. Mana. 6 ta. Gap yo'q. Mana. Ha. Kel. Nechta? Bo'yini ko'rsataman mana. 6 ta. Qaysi birini ko'rsataman? Mana tumshuq vaqt ko'rsataymi? Ha, ko'rsating chashini. Bu tumshuq oq qolgani bilan yosh ekan lekin. Tumshuq oq mana. Ko'ryapsiz? Ha. Mana. Baqaga mana. Orada tishlayapman. Mana. Kel. Mana tishlar. 4 ta. Mana mononi ko'rsating. Mana. 6 ta. Mana mononi ko'rsating. Mana. 4 ta. Mononi ko'rsating barakalla. 4 ta. Qaysini ko'rsataman? Bu qizilni ham Ha, ko'rsataymi? ha, bitta ko'rsatib qo'yamiz. Hammasini tishini ko'rsatib 10 ta. Alloh odam hammasini Haqiqiy tishini zo'rlardan ko'rib, ekan. yoqtirib oladi. Gap yo'q. O'ta ham go'zallardan ekan akalar. Aksariyat 6 tish ekan-a. Aksariyat 6 tish shunaqa. To'q bu qo'ylarni qarang, tumshuqlari oq qolgani bilan lekin yosh ekan qo'ylar. Hammasi bo'g'ozada xolasa. Yelinlar qarang akalar, bu qarang, qonlari ham osilib qolibdi o'zi. Bular endi necha oylik endi bular bo'g'ozligi, taxminmi? Bilmaysizmi? Bizga ham bo'g'oz deb bergan Akmaljon. Hop, Biz ham o'shanda sotamiz. gap yo'q. Omon lekin bo'g'ozli qonlari katta-katta bo'lib qolibdi qo'ylarga. Davomli Qonga qo'ying. tashab qolibdi. Xudo xolasa narxi ham arzonmi buni? Narxini Xudo xolasa el qatoridan o'tkazib beramiz. Hop, nech puldan aka? Bir joyga tortishsa, ha. Oldin qo'yiladi yaxshilar obzorini qil. Narxi qizilma, narxi arzon. Qani bitta suyagini o'tkazaylik, mana shunaqa suyagini ko'rsataylikchi. Mana akalar tavsiya qilaman, olib qo'ying, qo'ylar zo'r ekanligini. Qo'ylarni qarang. Suyagi ham zo'r ekan, qo'ylarda. Hammasini bir qator ko'rsataveradi. Yeb-ichlar yaxshimi bo'ladi? Yeb ichishga o'tadi, qarab turasiz. Soni nechta? Soni 20 ta. 20 ta. Bir qo'rada xolasa. O'ta ham sog'lomlardan boqaman deganlarga. Qo'ylar qarang. Yeb ichishga ko'rib olishasiz Akmaljon. Mana, xotirjam. Xotirjam ko'rib olishasiz. Bugun necha partiya chiqadi o'zi? Bugungi ilk partiya qo'yimiz bor. Ozgina. Ozgina. Narxini nima deymiz aka? Narxini. Narxinimi? Narxini 4 million 200 ming so'mdan bir joyga hammasini tortib qo'yib chiqarib beradi. 4 million 200 dan dastlabkasini aytib boradi. Hammasi bo'g'oz, hammasi. Hammasi Xudo xolasa. Hammasi bo'g'oz akalar, mana 100 qo'y, 100 joy. Hamma yoqda yotib. Gap yo'q. Soni 20 ta, narxi 4 million 200 dan. Kelishadigan joyi bormi? Kelishtirib beramiz. Nech puldan berasiz aka? Hozir olib o'tlar uka. Yo'lida qilib.
Aka bo'ldi, sirasi buni narxini aytavering, bo'ladigan o'sha taqalganini. Narxi 4 million 200 ming so'mdan hamma chiroyli dastlabki haqini beramiz, Akmaljon. Optimiga tortishsa, Optimiga dona bo'yiga nima deysiz? Dona bo'yiga ham ketaveradi. Dona bo'yiga ham tanlab olsa ham Optimiga ham ketaveradi. tushib beradigan joyi bormi kelishtirib? 100 ming so'mni o'tib beraman, 4 million 100 ming so'mdan. 4 million 100 dan. 4 million 100 dan ketaveradi. Hammasini Aka, buni bir joyga- hammasini ko'rsatib qo'ying. Bitta ikkita olganga 4 million 100 dan qilib, optimiga 4 milliondan beraman aka, buni kelishtirib. 4 million so'mdan optimiga pul sanab berishadi, 20 tasini tortishganga, bitta ikkita olishganga 4 million 100 dan dastlabki qilib chiqarib beraveramiz. Bitta bomba qilaymi? Bitta bo'lmagan. Ha? Ha. Bitta olsa ham, hammasini olsa ham 4 million berib ketaveradi. Joningiz sog' bo'lsin. 4 million so'mdan. Bitta olsangiz ham aka, mana hammasi bo'g'oz. Xudo xolasa sal kunda tug'ib beradi. Qo'ylar ko'p-a, xolasa. Ko'p, ikkinchi partiyaga ham chiqadi. Mana shularni shirilar chiqadi ikkinchisiga ham. Gap yo'q akalar, mana xudo xolasa birinchi partiyaga 20 ta, ikkinchi partiyasiga ham hozir chiqaramiz. Videoni oxiriga ko'rib turinglar. Bundan ham pul yengillari chiqadimi? Pul yengillari chiqadi xudo xolasa. Ketdi kunda aloqaga chiqarasizlar. Kelib ko'raman degan akalarimizga ham lokatsiyalar tashlab beriladi. Akalar, ikkinchi partiyasiga qo'yiladi zo'ridan, puli arzondan so'ragan akalarimizga xudo xolasa zo'rlardan kelgan akalar. Qo'ylarni qaranglar, suyali variantlarda. Bu ikkinchi partiyaga soni nechta aka bayda? Soni 10 ta. 10 dona. Yebichlari yaxshi xudo xolasa hammasini. Yebichlari zo'r mana. Qo'ylarni qaranglar. Zo'rini so'ragan akalarimizga xudo xolasa o'ta ham go'zallar. Bular ham yosh akalar hammasi. Hamma tishini ko'rsataveramiz. Tishini nechtadan bo'ladi ham? Tishi shunaqa 6 to'rtta 6 ta. 8 ta shunaqa tishi bo'ladi endi. 6 ta 8 ta. Ash bittani shu ko'rsatmoqchi. Qaysini bittani? Mana tumshuqoqda. Sizga yoqmagan mana shumi? Ha, shu. Mana. Gap yo'q. 6 ta ekan. Ular hammasini tishiga garantiyasi. Qo'ylarni tishi zo'r ekan, butun ekan hammasi. Narxi nima deymiz aka? Bir joyga shuni 10 tani bir qo'ra qilib olib qo'ysiz obunachilarimiz. 3 million 800 dan beramiz. 3 million 800 4 million chiqarodikmi? Hop. Ular 200 ming so'mdan arzonroq beramiz. Bu nimaga 200 ming arzon aka bu? Bunisimi? Ha. Bunisi ular qaraganda sal haligi pastroq, suyagi pastroq. Suyak kichikroq, ha? Ha. Nargilarga qaraganda sal kichikroq. Shunaqa. 4 ta katta, 3 ta kichkinasi yo'q-da, to'g'rimi? Hammani xillab qo'yganmiz. Gap yo'q. Mana akalar, narigi birinchi partiya 20 ta edi, bu 10 ta. Narigi birinchi partiyadagi badallari ham semiz, hammasi bir xil uzoq mana. Prosta suyagi pastroq. Suyagi kichikroq mana. Xolos. Hammasi bitta partiya kelganlik. Bitta partiya, bir qo'ra hammasi. O enini ko'rdingizmi? Hammasi beradi, bir xil ko'k kraskasi bor. Gap yo'q mana. Akalar, qo'ylarni qaranglar, hammasi bo'g'ozmi bu ham? Hammasi. Mana shu yelini ko'rsatib qo'ying. qarang. Mana. O yelini hammasi bu bitta o'sha ko'rib yelini ko'rsataveramiz. Mana yelinlari ham haqiqiy zo'r ekan qo'ylar. Yelin solib qolibdi o'zi, ha? Hammasi yelini solib qo'ygan. Narxini aka kelishtirib berasizmi, chiroyli qilib? 800 dan bir tortdim deganga hammasini. Telefon qilsa qanchada o'tib berasiz? Telefon qilishmasa shayda o'tib beray. Ha, nech pul? 100 mingni o'tib beraman. 3 million 700 dan Gap yo'q. ketaveradi. 3 million 700 ming so'mdan. Ketaveradi. Aka 3 million 700 dema. Chiroyli qilib kelishtirib beraman. Aka shayda yana o'tib beraman, chiroyli qilib so'ramaydigan qilib. Bo'larini aytib qo'yaman. Ha aka. Qo'ylarni ko'rsin. Yo'q, qo'ylarga men o'zim ham ishqiboz bo'ldim. Qo'ylar qarang, yelini. Men o'zi qisir sovliq chiqaryapman, bunaqa zo'rini chiqargan suyakligini. Kichikroq orig'ini chiqaryapman aka. Ammo narxi ham arzon bo'lyapti. Lekin bu qo'ylar yaxshi ekan. 700 dan hozir qimmatmi? Yo'q, qimmat emas. Chiroyli qilib o'tib bersangiz, prosmotr ham yaxshi bo'ladi. 100 ming so'mdan o'tib beraman, 3 million 600 ming so'm. Joningiz sog' bo'lsin. Telefon qilsa yana xayriga sunnatiga o'tib berasiz, ha? Telefon qilsa hammasini bir tortib. Hech kimda aytgani bo'lmagan akalar, aloqaga chiqarasizlar. 3 million 600 ming so'mdan xayriga o'tib beradigan joy borda xolos. Aloqaga chiqing, ishingiz bitadi. Mana shu ham ishini ko'rsatib qo'ying. Mana buni qashqani. Bor, baqa o'tib turamiz. Ha. Ashqo'jam. Ha, ashi ham. Ko'rganlar endi masofadan ko'rganlar. Mana. Masofa mana. 4 ta. Qara. Gap yo'q. Xudo xolasa akalar, aksariyat 4 ta, 6 ta, 8 ta ekan, ha? Ey, Akmaljon. Kelsin, ko'rsin, tishini hammasini ochib ko'rsin. Biratan tishi yo'q, hammasini tishi butun xudo xolasa. Gap yo'q. Aloqaga chiqarasizlar Qara, akalar, Akmal, xudo yana xolasa. bitta bonusi bor. Agar mana shu 10 ta, narigi 20 ta, 30 ta bo'lgani bir joyga tortdim degan odamga xayrisini ham qilib beraman. Aytilgan. Joningiz sog' bo'lsin. Aytilgan summadan o'tib ham berasiz. O'tib ham beraman. Hamma Gap bir yo'q. qo'raga tortdim deysiz. Bu oxirgi partiya, xudo xolasa. Oxirgi partiyamiz. Bundan keyingi yo'q. Yo'q, bundan keyin hozircha 30 ta qo'yimiz keldi. 30 ta xudo xolasa chiroyli qilib
chiqarib beramiz deb niyat qilgandim, mana chiqaryapmiz. Gap yo'q. Aloqaga chiqarasizlar. Sifati, narxi to'g'ri kelgan bo'lsa telefonni qiling, ishingiz bitadi.